Oshxonamiz keng, yorug', studiya varianti qilingan. Eng asosiysi, ko'p joylarda plita bo'ladi. Bu yoqda gaz va bu ham sifatli texnikalardan foydalangan va холодильник ham shu texnikalar hammasi sifatli, yuqori texnikalardan qilingan. Bu zonada bemalol choy ichib, mehmonlar kutish mumkin, televizor va mana bunaqangi ochilib yopiladigan maxsus bir chiroyli qilib to'siq qilishga konditsionerlar ham tepa turibdi, lyustralari ham did bilan qo'yilgan. Спальня mizda keng, qulay, yorug', katta qilingan, shishali mana ko'rinib turadigan garderob va bu yerda mana hozir maxsus katta shkaf, konditsioner va televizor ko'rishga joy tashlab ketilgan. Спальня katta, konditsioner, hamma qulayliklari tayyor, o'ng qo'lga televizor qo'yilsa bo'ldi. LG kir mashinamiz, sensorli oynamiz va sifatli santexnika qilingan. Derazamiz biznes center galereyaga qarab turibdi, ko'rsating. Siz ko'rib turgan uyimizni narxi 110 000. Barcha ma'lumotlar uchun telefon qo'ng'iroq qilsanglar, batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz.